Шапочка ni qo'lingga kiyib ol, shitirmaydi. Ah, hayvonlar, mani uxlatib qo'y, cho'milgani borib kelding ikkaloving, a? Yo'q, aya, anaqa darvozani oldida o'ynadik. Akam cho'milaman dedi-da, men cho'milmayin dedim, ayam so'kadi dedim. Cho'mildi. Cho'mildi. Ha, san cho'milmading-a? Berchi qo'lingni. Hoy, yashama, yashama, yashama. Yo'q dedim. Irilurma. Nimani sotib berding? Aya uryapti. Nima uchun uryapsan? Yo'qki. Aya, hali teganim yo'q-ku. Bombardilo, крокодило. Ambulatoriyaga admin bo'lishdik. Oldingdan qora mushuk o'tgan. E, unaqa qilish yo'q, e. Alo, Alo? Mollaga o't berdingmi? Ya. Aya, akam mollarga o't bermabdi. So'kinishni ham o'rganyapti, buyini deb so'kyapti. Meni buvaman, buni buvasi-yu. O'chir, o'chir, o'chir. Voy, shu go'sht ham achib qolmasa bo'ldi. Ana. Endi aynimaydi. Katta bo'lsam ayamga холодильник olib beraman. Baka, kuchugingni olasanmi?